Assalomu alaykum tomoshabinona muhtaram. Xush omadid ba kanali Farhad Media va dar barnomai Farhad Mulk kechin ki man imroz baroi shumo yak tarzi bo goshti gosfan qavrugi gosfan yak kabobi ba dukhobka pukhta giriftan va tarzi marinovatashro ba shumo nishon medam to oxiri video tomosha kunid. Agar video pisand oyad ba kanali mo obuna shavid, kanali moro dastgiri kunid, hatman laykhoi khudro guzored. Nimi kiviro کیرو بکر قیمه کردیم زیره اویسته اویسته میمولیم پرپراوه پرس پرپراوه لیمونه دویست کنه او بشه میس کنه کیویه میمولیم Marinovatim shu 15-20 daqiqa davom etdim va faylga kirdi va duxovka bu faylga shuni qilib mahkam etdim. Va duxovka 180 gradus garmi metsuni. Demekten sochni miloyim makar dahon bam tutup obneşe mene tamashan budone aziz in bludey mo mene xeyle bo işte ve dar ahir guftene ham teşekkuri ziyad baroy tamasha baroy agar mene video pisan omada boşad dastgiri xudodan ba kanali mo obneşe ve hatman kanali mo ro dastgiri namoyed Ba shumoyon hamesha salomati, hamesha salomat boshton. Xayr, to boz did.